Общий mahallalang bitta bo'lib turib, yana open budjetda yutkazib qo'ysalang, jinnixonaga ketishni oldini olish maqsadida haqiqiy asbolchi akalarimizni yoniga keldim. Ko'rib turgan asbolingiz akalarimiz vodiy bo'ylab qilib beradi. Vodiy bo'ylab любой turdagi joylarga asbollar bosib beraveradi. To'liq ma'lumotlar so'raymiz, to'g'risi o'sha asbolchi odam insonlar qidirib yurgan do'stingizga jo'natib qo'yasiz. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Asbolimiz kvadrat nechi pul, aka? 60 mingdan 75 minggacha. Janob Jo'xan nomidan chiqsa, yo'lida bonusi qilib bor. beramiz, aka, bonusi. Mana засыпка larda, aka, ichida, aka. Ichida, a? To'ktirib beradi. Joylarni chiroyli qilib трамбовка. Hali apparatingiz ham bormi? Трамбовка bor deydigan. Apparatimiz. Aytgan Bo'ldi, holatda aka. qilib qo'yib beramiz, xudo xohlasa. Akalar, xudo xohlasa, akalarimiz ishonchli, 60 mingdan 75 minggadir Vodiy qilib bo'ylab. berar ekan. Vodiy bo'ylab. Sizga ham mana shunaqa sifatli asfalt xizmatlari kerak bo'lsa, pastga nomerlar qo'yib qo'yaman. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Janob Jo'xan nomidan chiqdim desangiz, обязательно Bonusi скидка si bor. Bonusi. Jo'llaysiz.